Amerikada asosan ko'p qavatli uylarda kir mashinalarni ishlatishga ruxsat berilmaydi. Lekin ko'chalarda har qadamda landrilar bor, ya'ni mana shunaqa kir yuvadigan maxsus xonalar. Sizlar bunaqa joylarni ko'p kinolarda ko'rgansizlar va juda ham ko'p domlarni podvalida bor. Masalan, hozir men ham podvalga tushib, landrimizdan kir yuvishni boshladim. Bu yerda kir yuvish juda ham qulay, unaqa qimmat emas. Kir yuvish mashinkasi uchun $2 to'lanadi. Kirlarni quritish uchun esa har bitta mashinkaga $1.75 pul sarflanadi. Ko'pchilik hayron bo'lib so'raydi, Amerika shunchalik boy davlat, nima uchun odamlar uyda kir mashina olmaydi, bu qiyinmi yoki qimmatmi deb. Bu haqda batafsil ma'lumotli post joylaganman. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, keyingi storiesda qoldiraman. Kirib albatta o'qib chiqing, o'ylamanki sizlar uchun qiziq bo'ladi deb. Hozirgi ma'lumotlarim sizlarga yoqqan bo'lsa, sizlardan ko'p-ko'p reaksiyalar kutib qolaman.